Kapleo Nurmuhammedov, Qoraqalpoq xalqining ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy taraqqiyotiga beqiyos hissa qo'shgan Qoraqalpog'iston Respublikasining ko'zga ko'ringan simolaridan biridir. Vafot etganiga bir asrdan o'tgan bo'lsa ham, uning nomi hamon xalqimiz xotirasida yashab kelmoqda. Assalomu alaykum. Millatimiz hidoyalari ko'rsatuvi efirda. Kapteleu Nurmuhammedov nomi Allayar Dostnazarov, Qosim Avezov, Abu Qudaboyev, Qozoqboy Ollabergenov singari vatanning munosib o'g'lonlari qatorida Qoraqalpog'iston tarixi salnomasiga mangu muhrlangan. Bu ayniqsa yosh avlodni vatanparvarlik, ozodlik kabi yuksak g'oyalar ruhida tarbiyalashda muhim ahamiyat kasb etadi. Kapteleu Nurmuhammedov 1903 yili sobiq Xiva xonligining Qo'ng'irot bekligi hududidagi tarixiy Bog'raxon shaharchasidan uncha uzoq bo'lmagan Sorko'l ovulida tug'ilgan. Kapteleu 7 yoshga to'lganda otasi uni ta'lim olishi uchun Mashankul qirg'og'ida joylashgan Abdumurod Oxun masjidiga bergan. Bu yerda u savodxonlik asoslarini o'rgana boshlagan. Keyin esa o'zi mustaqil bilim olishga kirishgan va 1917 yilda yirik baliqchilik ishlab chiqaruvchisi Maketaybay Orazimbet o'g'li qo'lida ishlagan. 1920 yildan Sovet ishlarida faol ishtirok etib, Qo'ng'irot volost va tuman kengashlari apparatida faoliyat ko'rsatgan. Kapteleu Nurmuhammedov 1924 yil bahorida Qozoq Qoraqalpoq avtonom viloyati yoshlar guruhi tarkibida ijtimoiy iqtisodiy ishlarda eng qobiliyatli va tajribaga ega bo'lgan shaxs sifatida Xivadagi 3 oylik o'qituvchilar tayyorlash kursiga qabul qilingan. Kursni tamomlagandan so'ng esa Qo'ng'irot maktab internatiga o'qituvchi etib tayinlangan. 1925 yilda Qoraqalpoq muxtor viloyati tashkil etilgandan keyin Kapteleu Nurmuhammedov tuman yoshlar ittifoqi mas'ul kotibi etib saylangan. O'sha 1921 yil sentyabrda Kapteleu Nurmuhammedov partiya safiga qabul qilinib, dastlab okrug partiya qo'mitasini instruktori etib tayinlangan. 1926 yilda esa okrug ijroiy qo'mitasi kotibligiga u nomzod qilib ko'rsatiladi va uni asosiy faoliyati yoshlarni jamiyat, davlat va xo'jalik ishlariga jalb etish, savodsizlikni tugatishda faol ishtirok etishdan iborat bo'lgan. Va o'sha 1926 yil 23 martda Kapteleu Nurmuhammedov chon, endi bu chon ruschasiga yetganda chas особого назначения deyilgan, endi bu yerda shu kommunar bo'lib, bu chaqiruvgacha bo'lgan harbiy tayyorgarlikdan o'tadigan tashkilot bo'lgan. Mana shu tashkilotda shu harbiy tayyorgarlikdan Kapteleu Nurmuhammedov 1926 yilda o'tgan. 1927 yilning fevral oyida Kapteleu Nurmuhammedov Qo'ng'irot okrug partiya qo'mitasidan Qoraqalpoq viloyat qo'mitasiga delegat etib saylanadi. Tadbir davomida o'zining iqtidori bilan, o'zini faolligi bilan ko'pchilikning nazariga tushadi va viloyat nazorat komissiyasi a'zoligiga qabul qilinadi. Mart oyida Qoraqalpog'iston muxtor viloyat kengashining 2-chi sezida qatnashib, endi viloyat ijro qo'mi a'zoligiga saylanadi va mart-aprel oylarida bo'ladigan 6-chi butun qozoq qurultoyiga ham delegat etib saylanadi.
1927 yılda Törtköl tümanida Hudud Partiya Komitası Viloyat Nazorat Komissiyasi komissari bo'lgan Ko'ptilov ko'p o'tmay endi Qoraqalpog'iston Viloyat prokuraturasiga xizmatga o'tkaziladi. U kuzga kelib Qoraqalpog'iston muxtor viloyat prokurorining yordamchisi, o'rinbosari etib tayinlanadi. U ish davomida qishloq xo'jaligi kooperatsiyalarini tashkil qilish, o'sha viloyatda savodsizlikni tugatish, mafkuraviy ishlarni kengaytirish, tashkiliy mafkuraviy ishlarda ham faollik ko'rsatadi. Shu bilan birgalikda Qoraqalpog'istonning boshqa viloyatlarga nisbatan o'sha xo'jaliklardagi kamchiliklarni yetkazib olishga yoki bo'lmasa o'sha xo'jaliklarni o'rganish davomida yuzaga kelgan muammolarga yechim topish masalasida katta ishlarni amalga oshirgan. Umuman Ko'ptilov Nurmuhammedovning prokuratura faoliyatidagi davri nihoyatda serunum bo'lgan. U o'zining viloyatidagi muammolarni yaxshi bilishi va aholi bilan o'sha ko'pchilik mavjud muammolarga yechim topa olishida uning o'sha uddaburonligi va xalq bilan yaxshi muloqot qila olish qobiliyati qo'l keladi. Nurmuhammedov amalga oshirilayotgan islohotlarning to'g'riligiga chindan ishonib, bu jarayonni u yer va mulkni qayta taqsimlash deb atagan. Bunda faol ishtirok etganiga oid ma'lumotlarga duch kelmadik, aksincha arxiv materiallarida Nurmuhammedovning adolat va qonuniylik tantanasi tarafdor ekanligi haqida dalillar mavjud. U viloyat prokurori yordamchisi sifatida joylarda yer uchastkalari va mol-mulklarni qayta taqsimlashda sodir etilgan buzg'unchilik va jinoyat holatlarini o'rgangan. Masalan, 1928 yil 26 iyulda Nurmuhammedov raisligida ishchi dehqon inspeksiyasi viloyat bo'limi, viloyat sudi, prokuraturasi, ma'muriy boshqarma, mehnat sessiyasi, mehnat bo'limi, kasaba uyushmalari, yer komissiyasi hamda Erkin Qoraqalpoq gazetasi tahririyati xodimlarining yig'ilishi bo'lib o'tadi. Unda so'zga chiqqan Nurmuhammedov joylarda yerlarni qayta taqsimlashdagi qonunbuzarliklar va jinoyatlar yuzasidan shikoyat va arizalar ko'payganini ta'kidlaydi. Ishchi dehqon inspeksiyasi tomonidan ommaviy ishlarning kuchaytirilishi munosabati bilan davlat apparatidagi buzuqliklarni aniqlashda xalq ommasi sezilarli jonlandi deb ta'kidlagan u va bu vazifani tezroq hal qilishni so'ragan. U kelib tushgan shikoyatlar, arizalar hamda eslatmalarni tekshirish va hal qilish, murojaatlarni o'rganishga e'tibor qaratilmagan taqdirda Qozoq Qoraqalpoq ishchi dehqon inspeksiyasi orqali eng qat'iy choralar ko'rish, jumladan ishdan chetlatish va sud muhokamasi haqida ogohlantirgan. Bu Qoraqalpog'istonda adliya organlarini shakllanishida qiyin bir davr edi. Garchi mintaqada sud organlarini tashkil etish endigina yaxshilanayotgan bo'lsa ham, davlat organlarining har bir yig'ilishi va majlisida inqilobiy qonuniylikni ta'minlash vazifasi qo'yilgan. Har bir muassasa va mahalliy hokimiyat organlarini har tomonlama tekshirishdan iborat bo'lgan tadqiqot ishlarining asosiy qismi Qoraqalpog'iston muxtor viloyati Markaziy ijroiya qo'mitasi tomonidan amalga oshirilgan. Bu davrda ovul va qishloqlarga borib, yakka tartibdagi mehnatkashlarni murojaatnomalarini joyida qabul qilish va hal etish odatiy holga aylangan. Adliya organlari va viloyat dardigi mana shu faoliyat olib borayotgan deylik shu tashkilot matbuotda keng yoritila boshlagan. Ko'ptilov Nurmuhammedov xotin-qizlarning hokimiyatdagi ijtimoiy mavqei, ularning jamoat, umuman o'sha ijtimoiy faoliyatga jalb etish masalasiga ham alohida e'tibor bilan qaragan. Qoraqalpoq jamiyatida eskicha qarashlar ayollarga nisbatan o'sha hali to'liq barham topmagan, ya'ni qaysi ma'nodaki Qoraqalpog'istondagi ijtimoiy hayotda chetroqda qolib, ko'pchilik holatlarda ular o'sha oilaning bir qismi sifatida huquqlardan foydalana olmasdi. Albatta, ularning ijtimoiy mavqeini oshirish masalasida
hukumat işlerine cəlb etiş, ictimai işlerine cəlb etiş için çaralar kuradı. 20-ci illerinin ikinci yarımında Uzbekistan, ümumən Sovet tarixçilerde şarq ayalı məsələsinə bir alaqada yandaşadı və hücum tapılısı nümunlandı. Siyasatı da həm Köptülöv Nurmuhammedov alaqada faallik kursatken. Milli xüsusiyatlardan kelib chiqib, Qoraqalpoq avtonom oblastida xotin-qizlar o'rtasida ishlashning turli shakl va usullaridan foydalanilgan. Bu kurash kelinga beriladigan qalin puli va ko'p xotinlikka, ayollar va qizlarning yolg'izlanishiga, yosh qizlarning turmushga chiqishiga qarshi bo'lgan. Hokimiyat tomonidan xotin-qizlar huquqlarini faol qo'llab-quvvatlash, ularni ijtimoiy hayotga, o'qishga jalb etish ayrim diniy ulamolar va jamiyatdagi savodsiz qatlamlarning faol qarshiligiga sabab bo'lgan. Mahalliy ayollar orasida faollar qattiq tanqidda va ba'zan zo'ravonlikka uchragan. Eng faollari ta'qib qilinib, hayotiga tajovuz ham qilingan. Masalan, 1928-yilning may oyida Xo'jayli viloyatida birinchi faollardan biri Hanifa Bekiy Botirova 1929-yil fevralda mahalliy ayollardan yana bir faol Yoqubbeki Navrizbayeva bolasi bilan birga o'z uyida vahshiylarcha o'ldirilgan. Xuddi shunday holatlar viloyatning boshqa hududlarida ham kuzatilgan. Qoptileyo Nurmuhammedov viloyat prokurori o'rinbosari sifatida ayollarni kaltaklagan yoki o'ldirgan. So'z erkinligiga to'sqinlik qilgan jinoyatchilar ustidan ko'rgazmali sud jarayonlari o'tkazish tashabbuskori bo'lgan. Bu kabi qo'llab-quvvatlash asta-sekin samara berib, ko'plab ayollar va qizlar ijtimoiy hayotga qiziqa boshlashgan va o'qish istagini bildirishgan. Qoraqalpog'iston avtonom oliy kengashining 3-chi qurultoyida, ya'ni bu 1929-yilni 23 fevral 6 martida bo'lib o'tgan Ko'ptilov Nurmuhammedov viloyat ijroiya qo'mitasi raisi shuningdek viloyat partiya qo'mitasi byurosi a'zosi etib saylangan va u nafaqat ijtimoiy madaniy balki ijtimoiy siyosiy masalalarni ham hal etish jarayonida juda katta o'ziga xos rol o'ynagan. 1930-yilda Qoraqalpoq muxtor viloyatini RSFSR tarkibiga qo'shish jarayonini tashabbuskorlari va tashkilotchilaridan biri bo'lgan. Muxtor viloyatini Qoraqalpoq avtonom Sovet Sotsialistik Respublikasiga aylantirishda ishtirok etgan. 1933-yilda milliy ziyolilarning bir qismi markazni respublika aholisiga nisbatan siyosatini ayrim jihatlariga rozi emasligini bildirgan, xususan Qoraqalpog'iston tarixida Avezov, ya'ni bu Qoraqalpog'iston avtonom Sovet Sotsialistik Respublikasini xalq komissarlari kengashini raisi bo'lgan, Allabergenov bu Qoraqalpog'iston viloyat partiya qo'mitasini kotibi bo'lgan, Janaliyev Qoraqalpog'iston avtonom Sovet Sotsialistik Respublikasini ishchi dehqon inspeksiyasini xalq komissari bo'lgan. To'rayev bu Qipchoq tuman partiya qo'mitasini kotibi imzolagan. Shuning uchun ham tarixda bu to'rtlik bayonoti deb nomlanadi. Ushbu bayonot markaziy organlarga yuborilgan. U yerda mualliflar respublikadagi vaziyatdan noroziligini bildirishgan. Siyosiy komponentlarni inobatga olmaganda umuman oila, jamiyat hayotida turli sohalarda ayollarning, erkaklarning huquqiy tengligini o'rnatish masalasi ham mazkur davrda sovet siyosatida bir urg'u qaratilgan. Umuman olganda sovet mafkurasining ayollarga nisbatan hujum, umuman shunaqa siyosatlarning orqasida Moskvaning albatta o'zining maqsadi bordi. Lekin shu mahalliy aholining ziyolilarining ham albatta o'zining maqsadi bordi. Ya'ni ayollarni jamiyatga faol ishtirok etishi, ularning mavqeining baland bo'lishi, oilada tarbiyalayotgan, tarbiyalanayotgan o'g'il va qizlarning jamiyatda o'z huquqini ayta oladigan, o'ziga ishongan bir shaxsiyatlarni yuzaga keltirish uchun mahalliy ziyolilar ayollarni faol bo'lishga chaqirsa, aksar holatda Moskva
işlerde mesela paxta yetiştirişga o'xshagan yoki boshqa arzon mehnat kuchi sifatida ayollarni uydan chiqarib olib ularga bir oylik berish bahanasida yoki bo'lmasa maqsadida ulardan kuchidan jismoniy kuchidan jiddiy foydalanishni nazarda tutgan edi. Shu ma'noda biz ko'pincha hujum yoki bo'lmasa ayollarni faollantirish go'yoki bolsheviklarning kommunistlarning siyosati deb qaraymizda, lekin bunda hayron bo'lamizki 1000 yillik musulmon jadid taraqqiyparvarlarining ham o'sha hujumni qo'llab quvvatlashini go'yoki bir kommunistlarga bir sotilishga o'xshab ko'rinadi. Aslida ayollarning mavqei masalasi bu jamiyatda demak kelajakda yetishib kelayotgan avlodlarning baxti, ularning hurligi, ularning ilmga, o'ziga bo'lgan munosabatida aks etishi uchun ham ayollarni faollikka chaqirgan edilar. Yil 5-avgustda viloyat qo'mitasi byurosi va viloyat nazorat komissiyasi qo'shma majlisining yopiq muhokamasi bo'lib o'tadi. Mazkur yig'ilish yakuni bo'yicha Nurmuhammedovning faoliyatidagi kamchiliklar ko'rsatilgan. U lavozimdan chetlashtirilib, partiya safidan chiqarilgan va Qozog'istonga xo'jalik ishlariga yuborilgan. 1934-yil 15-yanvardan 15-avgustgacha ta'minot bo'limi boshlig'i, so'ngra 1935-yil dekabrgacha Janubiy Qozog'iston viloyatidagi Kuksuy savxozining qo'ychilik fermasi mudiri bo'lib ishlagan. 1934-yil 20-avgustda 2 sonli fermada mudir etib tayinlangan. 1935-yil 25-dekabrdan 1937-yil 3-maygacha Nurmuhammedov O'zbekistonning Jizzax viloyati Forish tumanidagi 8-sonli Chimqo'rg'on qo'ychilik savxozida direktor o'rinbosari bo'lib ishlagan va keyin o'z xohishi bilan ishdan bo'shab vataniga qaytishga qaror qilgan. 1937-yilning may oyida Qoraqalpog'iston Muxtor Sovet Respublikasi Qishloq xo'jaligi xalq komissarligi apparatida faoliyat ko'rsatgan Ko'ptilov Nurmuhammedov ustidan juda ko'p bo'xtonlar, turli xil demak g'ibatlar ko'payib boradi va o'sha Taxta ko'pirga tumaniga ishga jo'natiladi. 1937-yilning 29-iyunida qishloq xo'jaligi komissari Qudabayevning buyrug'i bilan o'sha Taxta ko'pir viloyat qishloq xo'jaligi bo'limi rahbari etib tayinlanadi. 1937-yilning 16-avgustida Ko'ptilov Nurmuhammedov endi umuman vazifasidan ozod qilinadi va 20-sentyabrda Qoraqalpog'iston Muxtor viloyatini respublikasining ichki ishlar xalq komissari Shtayn tomonidan hibsga olinadi. Umuman olganda katta qirg'inning birinchi o'sha tig'iga duchor bo'lganlardan biri bu Ko'ptilov Nurmuhammedov edi. U juda yosh bo'lishiga qaramay, juda qisqa muddat bo'lishiga qaramay Qoraqalpog'iston bir shakllanishida, uning xo'jalik hayotida, umuman Qoraqalpoq xalqining o'sha taraqqiyotida katta xizmatlarni amalga oshira olgan haqiqiy yurt farzandi edi. U O'zbekiston SSR Jinoyat kodeksini 67-moddasi bilan aksil inqilobiy faoliyat olib borganlikda ayblangan. To'rtko'lda 9 oylik qamoqdan so'ng Ko'ptilov Nurmuhammedov Toshkentga ko'chirilgan. 1938-yil 10-oktyabrda Ko'ptilov Nurmuhammedovga qarshi ayblov xulosasi tayinlangan. Uni birdaniga 57-modda, ya'ni birinchi qismi 63, 64 va 67-moddalar, ya'ni Trotskiychilar blokidagi faoliyat, O'rta Osiyo respublikalarini SSR tarkibidan ajratish bo'yicha aksil inqilobiy millatchilik tashkilotini tashkil etish va undagi faol ishtiroki, qo'poruvchilik, Alash O'rda millatchilik tashkilotini qo'llab-quvvatlash va aloqa qilish, Sovet partiya apparatiga aksil inqilobiy fikrdagi kadrlarni tayyorlash va ko'tarish kabilar bilan ayblashgan.
1938-yil 13-oktyabrda SSSR Oliy sudi harbiy kollegiyasining Toshkentdagi sayyor yig'ilishida Koptiley Nurmuhammedov ishi ko'rib chiqilgan. Majlisning o'zi atiga 15 daqiqa davom etgan. Sud jarayonida Koptiley Nurmuhammedov tergov davomida 10 ta qo'yilgan aybga iqror bo'lishdan butunlay bosh tortgan. O'zining yakuniy so'zida u o'z ishining xolis hal qilinishini so'ragan. Biroq harbiy kollegiya uning iltimosini inobatga olmagan va Koptiley Nurmuhammedovga mol-mulki musodara qilingan holda o'lim jazosi tayinlangan. Biz atab aytatin bo'lsak 1974 yılının özünde tarihçi Qojaahmet Esbergenov tarafından Koptiley Nurmuhammedov degen kitap çıkkan edi. Mine osu kitap arkalı Koptiley Nurmuhammedov'tun Qoraqalpaqstan Respublikasının ravojlandırudagı onun alıp bargan kizmetleri her tarafından körsetip beriledi. Al 2009 yılga kelgende Qojaahmet Esbergenov osu alıp bargan ilimi izertlewlerin bir kanşa derecede kengeytip oturup her tarafıma so Koptiley Nurmuhammedov'un kizmetini körsetip beriledi. Al 2018 yılı Qojaahmet aga Esbergenov özünün şakırtlarının biri Sabit Nurjanov benen birgelikte Sin Ateşistova degen atpenin orus tilinde Koptiley Nurmuhammedov'un kizmetlerini körsetip bergen edi. Sonuçta Koptiley Nurmuhammedov sol en ağır dövür Qoraqalpaqstan için, tek kana Qoraqalpaqstan için emes, sol vaqttagı barlık kalklar için ağır bolgan 1930 yıllardagı kıyın dövürde Qoraqalpaqstan'da her tarafıma ravojlandırış için kizmet istedi. Bırak 1930 yıllardagı, 37-38 yıllardagı repressiya bul Koptiley Nurmuhammedov'u de özünün esine tartkan edi. Mine so repressiya kurbanı болғанына қарамастан біз бүгінгі күні Өзбекстан Республикасы қарестік алғаннан кейінгі дәуірде де Көптеу Нұрмағамедовтың қызметлерін үйрену, оны үгіт насихат істеу бойынша біз музей қызметкерлерінде бірқанша жұмыстарды іске асырып жатырмыз. Атап айтатын болсақ, біз музейдің дәстүрлі түзілген күлдерінен бастап Көптеу Нұрмағамедовтың ақылы қызы Мариника Маратовна Баба Назарованы менен оның еске түсірулерін жазып алып, оның үйіндегі сақланып отырған Көптеу Нұрмағамедовке байланысты хүжетлерін алдық. Ол ақындағы архив хүжетлерін алдық. Һәм бүгінгі күні бұл хүжетлер музейіміздегі ең бағалы хүжетлер болып сақланып келмекте. Сол дәуірдегі бір-біреуге жазған хаттары, әттеке баласы академик Марат Нұрмағамедовтың сол дәуірде ілімпаздармен жазған хаттары, Көптеу Нұрмағамедов хақында айтылған пікірлері ілімпаздар арасындағы бұлардың барлығын біз сол Мариника Маратовнадан алып бүгінгі музейімізге қойыппыз. Сол дәуірдегі сол Нұрмағамедовке берілген книжка дейміз, хүжет. Міне бұлардан біз алып музейге қойыппыз. Яғни жаңа жоғарыда айтып өткен Қожахмет аға Есбергеновтың Көптеу Нұрмағамедов ардақлы азамат, Сын Отечества. Міне кейінгі уақытта бұны қызлары барлық Нұрмағамедовтарға тиісті, Көптеу Нұрмағамедовке, Марат Нұрмағамедовке тиісті барлық хүжетлерді оның балалық кезінен бастап жинап, «Прыжок» деген үлкен кітап шығарған еді орыс тілінде. Міне осы кітабым бүгін біздің музейіміздің бағалы экспонаты ретінде тұрыпты. Әлбетте осы экспонаттар арқылы, осы кітаптар арқылы біз Көптеу Нұрмағамедовтың Қарақалпақстан Республикасын ровожландыру бойынша сол 1920-30 жылдары қандай дәреже үлкен қызмет істегендерін атап өтуімізге болады. Солықтан да бұл бағдарда елі де біз айтуымыз мүмкін, елі де үйренуіміз керек, елі де ол ақында еске түсірулерді жазып алып, елі де халық арасындағы белгісіз болған мағлұматларды іздеп біз жаратып баратын болсақ, бүгінгі күні халқымыздың тарихын толықтыруда, жастарды ватан сүйүшлүк рухунда тарбиялауда үлкен әһмиетке ие деп ойлаймыз.
1956 yıl 29 mayda Markaziy Kengash qarori bilan Nurmuhammedov reabilitatsiya qilingan. Oliy sud harbiy kollegiyasining 1957 yıl 19 iyuldagi qarori bilan dastlabki chiqarilgan hukm, ya'ni SSSR Oliy sudi harbiy kollegiyasining 1938 yıl 13 oktyabrdagi hukmi bekor qilinib, unga qo'yilgan jinoyat ishi isbotlanmagan va yopilgan. Biz avlodlar o'tgan ajdodlarimizni hech qachon unutmaymiz. Siz millatimiz fidoilar ko'rsatuvini tomosha qildingiz. Keyingi sonlarda uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling.